Buvijonimizni qanday xotirlaysiz va ularni bugun qanchalik sog'inasiz? Albatta, ko'p sog'inaman. Umr qisqa, juda umr qisqa. Bunday o'ylab qarasangiz, ko'p yashaganga o'xshaydi. Mana bir kishini Hayot. qarasangiz, ko'p yashaganga o'xshaydi, lekin shu ko'p yashagan odamni hayotini man yarmini yashab bo'ldim o'zim. Aslida hayot qisqa, o'tib ketyapti. Man juda sog'inaman. Juda, nima deydi, yetishmaydilar bizni hayotimizda, lekin taqdir o'sha yergacha yozilgan ekan, yaratgan ana shu yergacha kunini belgilagan. Belgilagan va bundan buyog'iga biz o'zimiz ibrat olib, bergan tarbiyasidan, aytgan gaplaridan ibrat olib, shuni eslab, endi biz keyingi avlodga shuni o'tkazishimiz kerak, ya'ni bizda o'zimizda saqlab qolib. Qaysi O'zgarmasdan. gaplari ko'pincha qulog'ingizda hozirgacha jarang sochadi buvijoningiz? Takror takror aytadigan so'zlari bormi? Bor edi. Tanbeh eshitganmisiz buvijoningiz? Ha, tanbeh eshitganman, ko'p eshitganman. Endi bu ham haligi, nima deydi, qattiq gapirardi, baqirardi, lekin xafa qilmasdi, masalan. Yumshoq. Ha, yo'q, yumshoq emas, o'sha paytda kiyib yuboradi, keyin anaqa bo'ladi, nima, esdan chiqib qoladi, "Yaxshi, yana bolam", deb qo'yardi. Buvamni ko'p sog'inaman, rasmlarini ko'p ko'rib o'tiramiz, bolalarga ochib ko'rsataman, yana qayta qayta, takror takror ko'rsataveraman. "Это ваша прабабушка, прабабушка, buvangizni ayalari bo'ladi", deb gapiraman, gapiraman. Bu kerak, ularga o'rgatish kerak shu narsani. O'rgatish kerak bu narsani. Man buvamni endi ko'p gaplari bor, hozir eslab oling. Faqat so'kishni eshitganmanda. "Buving o'rgilsin", dedi. Ay, buvam erkalasalar. Erkalardi. "Buving o'rgilsin sani, buving o'rgilsin, ol", derdi. Keyin man ayam bilan dadam ajrashgan bo'lgani uchun manga qarab, "Tirik yetimim", deb qo'yardi, tirik yetim deb chaqiradi. Qaysi qo'shig'ingizni yaxshi ko'rardilar? Buvam unaqa ja mani haligi, nima deydi, anaqa Ko'rsatmaganlar? Yo'q, o'zlari qo'limdan ushlab yurganlar. Qo'shiq aytishni yomon ko'rganim uchun buvim ham yomon ko'rgan, mani tegmasa, shu onasi qizini majburlamasa. Qo'shiqchi qilmasin deb. Shunaqa anaqa qilganlar, lekin yaxshi ko'rganlar полностью, boshidan oxirigacha, nima deydi, поддержка da bo'lganlar. Himoya bo'lgan.